Assalomu alaykum azizlar. Bugun mana shunday kosmetichka tikishni ko'rsatib beraman. Mana razmerlari 32 cm'ga 18 cm mato kerak bo'ladi. Ikkitadan ham bittasi astarli, zamok. Xohlagan matoingizdan tikishingiz mumkin. Mana orqasini kleylab frizelin yopishtirib olganmiz. Mana astara. Hozir zamok tikishni ko'rsataman. To'g'riga 3.5 tarafiga zamok qo'yasizlar. Burchaklaridan zamok qo'yilgan joyimiz 3.5, u taraf 4. Pastki taraflari 4x4 hammasi yozib qo'yganman. Videoni to'xtatib, pauza qilib turib ko'rsangiz bo'ladi. Mana bu lavkani olamiz. O'rtada zamokimiz. Zamok qanday qo'yilishini ko'rsatib beryapman. Bu lavkalar keyin mashinada tikib olamiz. Tikuv mashinada. Mana shuna qilib bu tarafini ham. Mana o'girganimiz mana bu holat bo'ladi. Mana shunday qilib tikib olasizlar. Bu bir tarafi. Hozir endi ikkinchi tarafini ham ko'rsatib beraman. Zamok qo'yilishini mana. Xuddi shuna qilib men ko'rsatganimga qo'yasiz zamokni ikki tarafini bir xil qilib ustiga astarini ham hozir to'g'rilab ko'rsataman. Bu lavkalab qotirib olasiz birgalikda. Birdan astar va ustini tikib oldim. Birinchi zamok o'rnatib, keyin tiksangiz astarni ham bo'ladi. Buni ham bu lavkalab tayyor qilib olamiz. Birdaniga ko'rsatib vaqtingiz olmasligim uchun bu razmer olish xohishingiz qalam savchilarga ozroq olasiz. Bu kattaroq bo'ldi, kosmetichka solish uchun kosmetikalarni solasiz. Mana shuna qilib tikib olasiz. Zamokimiz tikib olamiz. Mana tikib oldik. Zamokni boshlanishiga oxiriga 2 cm'li matodan qo'ydim. Zamok yopilish uchun mana shu yerga. Siz ham qo'yib yuboring. Zamok uzun bo'lsa yaxshi, qo'ymasangiz ham bo'ladi. Zamok yopilib chiroyli turishi uchun qo'yib oldim men. Mana. Ustiga bostirmachoq berasiz. Zamok yondi mana ko'rinib turibdi. Bu juda ham oson. Sumkachalar tikishingiz mumkin. Bolalarimiz uchun qalam solishga penal tikishingiz mumkin. Mana endi teskarisini o'girib matoyimizni shu yerlarini tikib chiqamiz. Astarini o'rtasi ochiq qolsin, ikkon tikasiz. Mana tikib oldik. Bu yerlarini, bu yerlarini. Endi zamok yonidan. Hozir mana ko'rsataman. Xuddi shu yerga. Mana shu 8 cm'lik ikki qaytarib buklab tikib olganmiz tayyor qilib, shuni o'rnatib olamiz bu lavkada. Fason uchun bu ushlab ochish uchun ko'proq qulay. Mana hozir bu lavkalab chokin-chokiga to'g'rilab, astarini ham birdaniga tikib ketamiz. Astarini ham choklarini bir-biriga tekis qilib, burchagini tekis tikib oladi. Xuddi mana shu ko'rsatganimdek. Mana. Astarini ham surilib ketmasligi uchun bu lavka qilib olamiz. Mana tayyor. Bu tarafini ham ko'rsatib beraman. Bu tarafini ham xuddi shuna qilib bo'ldi. Choklarini chokiga to'g'rilab, uni ichiga ham qo'yib oldik. Shu bitganini ko'rasiz. Pinallarda, kosmetichkalarda bo'ladi. Mana buni ham astarini ham bu lavka qilib oldik. Tikamiz. Mana shuna qilib tekis qilib. Endi pastki burchaklarini ham xuddi shuna qilib chokini chokiga to'g'rilaymizdan. Buni ham bu lavka qilamizda. Tikib olamiz. Sirg'alib, surilib ketmasligi uchun bu lavka yordamchi, bemalol tikishingiz mumkin. Qiyshiq bo'lib qolmay chokingiz mana.
astarlarni ham xuddi o'sha burchaklarni tikib olasiz. Shunda mana shunday tekis qilib tikib ola qolasiz. Tikilish jarayoni mana tayyor. Tikilish jarayonini ko'rsatmagan sababi sizni qimmatli vaqtingizni olgim kelmadi. Bichilgan narsani bemalol tikib olasiz. Hozir mana astaridan ag'darib o'ngiga ag'daramiz. Mana ko'rib oling qanday ag'darilishini. Mana zamokni ochamizda o'ngini o'giramiz. Burchaklarni yaxshilab chiqarib olasiz. Hamma tarafini emblemini qo'yishingiz ham mumkin chiroyli qilib. Mana bu burchaklarni hammasini tekis qilib chiqarib olasiz. O'lchov to'g'ri olsangiz juda ham chiroyli chiqadi. Bu xohishingizga qarab o'lchovlar hammasi. Mana burchaklari tayyor. Faqat hozir ikki tarafida o'sha astarimiz ag'dargan joyimiz bitmagan hali. Uni ham tekis chok qilib tikib yuboramiz. Hozir ochib ko'rsataman uni ham. Ichi bitmagan hozircha. Astari o'shani ham shundoq olasizda tekis qilib chokini ichiga qirg'og'ini ichiga qilib turib ustidan shundoq bosma chok qilib berib qo'yasiz. Shu bilan kosmetikamiz tayyor. Bolajonlar uchun pinal qilib tikib bersangiz ham bo'ladi. Uyda jinsi matolaringiz bo'lsa, masalan sumkalaringizdan har xil razmerda xohlagancha tikib olishingiz mumkin. Emblemalar qo'ying chiroyli qilib. Mana tayyor. Videoyimni kuzatganingiz uchun katta rahmat. Sog' salomat bo'linglar.